Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Lazbek va siz har doimgidek Lazbek o'z kanalini tomosha qilmoqdasiz do'stlar. 1-avgustdan keyin inomarka avtomobillari aksiz solig'i olib tashlangan holatda narxlarda o'zgarish bo'ldimi? Albatta bu savolingizga yuqoridagi silka orqali videoda javob topishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi videorolikda Lacetti Gentra avtomobillari bo'ladi. Eskiroq variantlari ham, yangiroq Gentralarni ham iloji boricha ko'proq ko'rsatishga harakat qildik, chunki obunachilarimiz tomonidan narigi videorolikning kommentariyasiga iltimoslar bo'lgandi Lacetti Gentra'ni yangiroqdan ko'rsatish uchun. Yana bir ma'lumot do'stlar, endilikda avtoelon.uz mobil ilovasida siz nafaqat eski avtomobillarni, ya'ni avtosalondagi yangi avtomobillarni ham xarid qilsangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, avtosalon belgisi bo'ladi. Bemalol avtoelonni opsionaldagi silka orqali ko'chirib oling, ya'ni agar sizda eski varianti bo'lsa, albatta obnovit qilib olsangiz agar, ushbu belgi sizda ham ko'rinadi. Biz esa bugungi videorolikimizni boshlaymiz. Bir dona like, fikringizni kommentariyaga kutib qolaman do'stlar. Biz boshladik. Xo'p, mana videorolikimizni ham boshlab oldik. Birinchi videorolikimizda ko'rayotgan avtomobilimiz bu 2018-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya Gentra avtomobili. Tashqi ko'rinishdan ko'ryapmiz, avtomobil yili ham yangi, hali uncha ko'p yurmagan, 72 ming kilometr bor yo'g'i avtomobil harakatlangan ekan. Rangi oq, birinchi pozitsiya, tablolari yangi tablolar qo'yilgan, lekin magnitofoni hali 2018da magnitofon qismi, audio sistema qismi o'zgarmagan edi. Ko'ryapmiz, polik chihol hammasi qilingan, daje diskalar ham taqilgan ekan, 17 razmerdagi diska taqilgan. Avtomobilning narxi 9600 dollar so'ralibdi. Albatta bu narx yakuniy emas, 9600 dollardan yana kelishtirib savdolashsa bo'ladi deb o'ylayman. Avtomobil yoqqan bo'lsa, bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Gentra avtomobillarini ko'rsatishda davom etamiz. Keyingi avtomobilimiz 2-pozitsiya Gentra, 2016-yilda ishlab chiqarilgan ushbu Gentra avtomobilimiz old emblemalar Raon qo'yilgan, chunki 2016da o'zi Raon bo'lmagan, faqat Chevrolet bo'lgan. Kraskasi toza deb aytishibdi, benzinda harakatlangan avtomobil. İçlər 2-ci pozitsiya, çixolları hamısı radnoy turibdi ekan, polik taşalgan, narxı 9400 dollar. Ushbu avtomobilimiz albatta sostansiyasiga qarab narx qo'yilgan, bemalol telefon orqali bog'lanib, avtomobilning narxini, ya'ni savdolashib kelishsanglar bo'ladi deb o'ylayman. Avtomobil Samarqand shahrida joylashgan. Rangi oq Gentra. Xo'p, davom etamiz. Gentradan bir Lacetti'larni ham ko'rsatamiz. Albatta, Gentradan oldin avval Lacetti avtomobili ishlab chiqarilgan mana shunday kuzovda. Lacetti avtomobilining oldimizdagi 3-pozitsiyasi, ya'ni avtomat pozitsiyasi 2013-yilda 3-pozitsiya avtomatga 1.6 motor qo'yilgan edi Lacetti'larda boshida, o'sha oxirgi vipuskalarda. Ushbu avtomobilimiz bor yo'g'i 50 ming kilometr yurgan deb aytishmoqda. Ichlarini ko'ryapmiz, juda ham chiroyli qilingan, chixol, ponlik, magnitofon, audio sistema hammasi qilingan. Avtomobil avtomat pozitsiya bo'lgani uchun albatta luki ham bor 3-pozitsiyalarda. Diska Gentra'niki qo'yilgan, ya'ni Gentra avtomobilidan shunday diskalik razmeri 16 adashmasam, yo 15 yo 16 diametrdagi diska balon. Optra stop, mana bu optra stop deb mana shunga aytiladi. Mana ko'ryapmiz, stop qismlari ham o'zgargan. Navorot qilingan. Gaz keladigan bo'lsak, metan 4-chi pokolenya, narxi 8900 dollar. Xo'p, davom etamiz. Keyingi avtomobilimiz oq rangdagi Gentra bo'ladi. Ko'rib turibmiz, rangi oq, 2-pozitsiya Gentra ekan oldimizda. Avtomobil 72 ming kilometr yurgan, navorotlari bor deb aytishdi, ya'ni ichlarida qilingan mana ko'ryapmiz, chixollar qilingan. 2-pozitsiya o'zi avtomobilni poliglar tashalgan, yana qo'shimcha navoratlari bo'lsa kerak, albatta bu haqida ma'lumotni telefon orqali bog'lanib so'rasalar bo'ladi. Narxi 8800 kami bor, kelishsa bo'ladi. Mana navoratlar disklari qo'yilgan ekan, mana diskalar qilingan navoratlar. Xo'p, albatta telefon orqali bog'lanib narxini ham yana savdolashib kelishsalar bo'ladi, albatta avtomobil sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa. Hozirgi karantin bo'lishiga qaramasdan, endi ko'pchilik mashina sotadigan insonlarimiz dostavka xizmatini ham joriy qilishgan. Endi agar avtomobilni
borib ko'raman desiz, borib ko'rsangiz bo'ladi. Albatta telefon qilib savdolashib, olib kelib ko'rsating desiz ham, albatta bundayga ham savdolashsa bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, davom etamiz. Lacetti 2-chi pozitsiya oldimizda 2012-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangda ko'ryapmiz. Tashqi ko'rinishdan o'rtacha sostoyanda ko'rinib turibdi. Avtomobil yurgan probegi 93 ming kilometr deb yozib qo'yishibdi. Avtomobilni ichlariga e'tibor beramiz. Chexollari radnoy, poliglar tashalgan. Narxi 7800 dollar. 1.8 motordagi oldimizdagi Lacetti avtomobili uchun 7800 dollar hamda barterga kelishsa bo'ladi deb aytishyapti. Albatta, kelishib savdo qilsalar bo'ladi. Propan, metan gazi o'rnatilgan, metan bo'lishi kerak gazi. Avtomobilni narxi savdolashadi, Samarqand shahrida avtomobil joylashgan. Xo'p, yana bir oppoq rangdagi Lacetti'dan ko'rsatishda davom etamiz. Ushbu Lacetti avtomobilimiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti bo'lib, 210 ming kilometr hozirgi vaqtgacha probeg, ya'ni yurgan kilometri. Avtomobilni kraskasi toza deb aytishmoqda, ya'ni urilgan, qirilgan, kraskasi yopilgan joylari yo'q deb aytishmoqda. Narxi 7300 dollar, yana bu oxirgi narx emas, ya'ni savdolashib bo'ladigan narx. Avtomobil 2-chi pozitsiya, diskalari ko'rib turibmiz, diskalari 2-chi pozitsiya zavodskoy. Tashqi ko'rinishda ham o'rtacha sostoyanda desak adashmaymiz. Albatta, yana qo'shimcha ma'lumotlarni telefon orqali bog'lanib, pulini ham savdolashib olsalar bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, Lacetti avtomobiliga albatta qiziqadiganlar ko'p, chunki narigi videorolikimda men Spark avtomobillari narxlarini qo'yganimizda ham ko'pchilik o'sha imini Lacetti'lar haqida so'ragandi kommentariyaga. Bugungi roliklarimizda mana ko'ryapsiz, Lacetti'larni qo'yapmiz. Keyingi rolikda qanaqa avtomobillarimizni qo'yishimiz sizga bog'liq. Albatta, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmanglar. Xo'p, davom etamiz. Lacetti birinchi pozitsiyasi ko'rib turganimiz metallic svetda ekan. 2011-yilda ishlab chiqarilgan ushbu Lacetti avtomobilimizga mana qo'shimcha sifatida rul o'zgartirilgan, ichlariga magnitofon qo'yilgan, yangi Gentra'larning magnitofoni, yangi stildagi magnitofon ekan. Benzinda harakatlanibdi avtomobil, ya'ni gaz qo'yilmagan, kraska joylari yo'q deb aytishdi, toza. Albatta, buni ham tekshirib savdolashsalar bo'ladi. Optra stop qo'yilgan, orqa stoplari. Narxi 7.5 ming dollar. Belgilangan narx yakuniy narx emas, ya'ni kami bor savdolashib kelishsa bo'ladi. Eng muhimi avtomobil sizga yoqqan bo'lsa. Albatta, Lacetti avtomobili o'zi ko'pchilikka manzur keladi. Olgan odam baraka topadi deb o'ylayman. Albatta, savdolashib telefon qilsalar agar kelishsalar bo'ladi. 2023-chi pozitsiya elegant, ya'ni elegant plus pozitsiyasi bor hozirgi vaqtda. Bu 3-chi pozitsiyani qo'shimcha opsiyali pozitsiya deyiladi. Endi buni o'sha shinalarni davleniyasini ko'rsatadigan tabloda anular chiqadi. Tabloda bossangiz ko'rsatadi. Hamda avtomobil oldi qismlarida sideni abagrev funksiyalari bor. Mana ko'rib turibmiz, sideni abagrev, ikkita oldi qiziydigan o'rindiqlar bor. Avtomobil avtomat pozitsiyada, 1.5 motor, 6 stupenchli avtomat pozitsiya deyiladi. Kraskasi toza, hali yangi, ko'p yurmagan mashin. Shot spravkada deb aytishdi, ya'ni nomer ham olinmagan ekan. Narxi 13600 dollar. Albatta, kelishib savdolashsa bo'ladi. Avtomobilning narxi yakuniy emas. Video davom etadi. Biz Lacetti avtomobilini ko'rsatamiz. 2-chi pozitsiya 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Ba'zilar savol berishi mumkin, 2006da avtomobil Lacetti ishlab chiqarilmagan-ku deb. To'ppa-to'g'ri 2006-yilda bu olib kelingan variant hisoblanadi, ya'ni koreyski variant hisoblanadi. Avtomobilning probegi 286 ming kilometr, motor qilingan deb aytishibdi. Mana motorlarni ko'ryapmiz. Ushbu motor 1.8 obyomli dvigateldagi motor. Gaz propan qo'yilgan, balonlar qo'yilgan deb aytishdi. Ichlari mana chexollari 2-chi pozitsiya ekan, ichlari 2-chi pozitsiya. Avtomobil mexanika korobkasi avtomat emas, mexanika. Endi ko'pchilik Lacetti koreyski variantdagi avtomat deb o'ylashadi, yo'q, mexanikasi ham bor. Narxi 5600 dollar. Bu so'rilish narxi, albatta, yana savdolashib kelishsa bo'ladi. Bemalol telefon orqali bog'lanasizlar. Avtomobil Samarqand shahrida joylashgan.
Xo'p, videomiz davom etadi. Yana bir 2009-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Bu o'zimizda ishlab chiqarilgan, 3-chi pozitsiya avtomat pozitsiya, 144 000 km yurgan. 1.8 motor avtomat pozitsiyadagi Lacetti avtomobilini ko'ryapmiz. Avtomobilda hozirgi vaqtda mana ichlari o'rtacha sostoyanda, endi minilgan tayyor avtomobil, video registrator bor ekan, oddiysi, azoni original emas, original emas, 100 dollar tursa bu 230 000, 240 000 atrofida turadi video registrator. Xo'p, narxini qaydan bilasan desangiz agar, men o'zimda ham xuddi shunaqa video registrator bor. Shunda narxini bilaman. Avtomobil diskalar o'rnatilgan ekan. Kraskasi yo'q deb aytishdi. Yana pitno bo'lsa kerak, albatta kraska yo'q degan. Endi avtomobilni albatta tekshirib olsanglar bo'ladi. Motor qilingan ekan, lekin motorda xarajati yo'q deb aytishdi. Xadov uchastkalarida ham xarajati yo'q deb aytishdi. Narxi 6,5 ming kami bor. Ushbu avtomobilimiz ham albatta Samarqandda joylashgan. Xo'p. Gentra avtomobili 3-chi pozitsiya, ya'ni o'sha o'zi ko'pchilik o'sha Gentra'ni va yangi vipskalarni avtomatiga qiziqadi. Avtomat olaman deb niyat qilib yurganlar juda ham ko'p. Ushbu Gentra'miz 10 ming km yurgan. Rangini ko'ryapmiz. Chokko rangdagi Gentra avtomobili 12,5 ming dollar so'ralyapti. 3-chi pozitsiya radnoy diska. Adashmasam balonlari ham radnoy turibdi. Bu yerda o'qib bo'lmaydi, lekin ko'rinishdan radnoy balon mana shunday ko'rinadi. Xo'p, avtomobilning narxi yakuniy emas, albatta savdolashsa bo'ladi, agar avtomobil sizga yoqqan bo'lsa. Bugungi videorolikimda ko'rsatgan avtomobillarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bir dona like bosinglar. Albatta, agar sizga yoqmagan bo'lsa ham like bosib qo'ying. Keyingi videorolikda qanday avtomobillarni ko'rishni xohlaysiz? Bu haqida fikringizni albatta kommentariyada kutib qolaman do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Lazbek bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.